Qarindoshlar, mana bu narsa nimaligini biladiganlar bormi? Nima ekan bu, a? Bu narsamiz granit pokritali ham qozon sifatida ishlatsa bo'ladigan, ham skoravarka sifatida ishlatsa bo'ladigan eng universal qozon naborlarimizdan. Ko'rib turganingizdek, mana shu skoravarkali qozonimizda bugun chiroyli qilib bo'yin pishiramiz. Bo'yin aslida zo'r pishish uchun kamida 5-6 soat pishishi kerak. Lekin bu axir skoravarkali qozon-ku. Skoravarkali qozonda bu bo'yin kamida 2 soatda shunaqangi hil-hil bo'lib pishadi, qarindoshlar. Birinchi bo'lib bo'yin va kartishkalarni hammasini alohida-alohida qip-qizil qilib qovurib oldim. Buni qaranglar, qarindoshlar, hali pishmagan bo'lsa ham lar odamni jinni qiladi ya. Bay bay bay. Bo'yin va kartishkalarni qovurib olgan yog'imizdan skoravarkamiz ichiga azgina soldim. Mana shu 6 litrlik qozonchamizga kattakon bo'yin innamasdan sig'vatdi ya, qaranglar. Bo'yinimiz ustidan boya qizartirib olgan kartishkalarimizni soldim. Albatta pomidor ham bar boshqacha maza beradi, pomidor ham soldim. Indan keyin bitta kosada suv soldim, qarindoshlar. Menga bu qozonlarning eng yoqqan tarafi bu qozonlarni ham skoravarka qilib ishlatsanglar bo'ladi, ham oddiygina qozon qilib ishlatsanglar bo'ladi. Yetmaganiga 2 ta qozoni bor ichida. Bitta 4 litrlik qozon, bitta 6 litrlik qozon. Aytganimdek, ikkalasini ham skoravarka qilib ishlatsanglar bo'ladi, ham oddiy qozon qilib ishlatsanglar bo'ladi. Mizza qarindoshlar, ro'parasi 2 soatdan keyin qozon teyini o'chirib, ichidagi parlarni chiqarish boshladim. Qozonimizda shunaqangi kuchli darajada par chiqyaptiki, unaqa bunaqa emas. Opa, knopkadan bosganda ochilishini qaranglar buni. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Voy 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 voy, sho'rvalikkina bo'lib ketdi o'zi ya. Hop, ajralib ketishini. Voy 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 voy, mana buni qaranglar. Voy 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 voy. Yetib boryaptimi? Kesilishini ko'rsatib beray sizlarga, qarindoshlar. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Mana buni qaranglar. Voy. Vaşe. Basa basa basa. Odam işte hazır açıladigan bo'lgan o'zi ham mana. Olib ko'rsataman, qaranglar, go'shtini olib ko'rsataman. Opa. Mana buni qaranglar, shunda ozilib ketyapti. Hel hel bo'lib pishgan bo'yin. Va shunda ko'tarishim bilan vilkada olinyapti asosiysi. To'g'risi uchi so'laklari oqib ketdi. Qarindoshlar, endi shuncha pishirgandan keyin yeb ko'rsatib berish ham qoyilachi kerak, qani. Bismillahir rohmanir rohim, qani. Mazza bu tutunlar chiqib turishini qarasanglar-chi, qani. Wow. Mashimaza. Qarindoshlar, video bahona bo'yinni eng zo'r joylarini mazza qilib yeb oldim o'zi ham. Qaytganch qarindoshlar, bu granit pokritali ham qozon bo'ladigan, ham skoravarka bo'ladigan qozon naborimizning narxi atigi 785 ming so'mdan. Qizig'i, bu qozon naborlarimizdan bizda atigi 7 dona qolgan. Zakaz qilmoqchi bo'lganlar uchun profilim shapkasida Telegram akkauntimni qoldirdim. Bu matah nam yaxshi bo'lmasa.